Assalomu alaykum. Bejon o'z kanalining obunachilari, aziz obunachi, mana shu klipimiz sotiladi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan, narxi juda ham arzon, aziz obunachilar. Kanalimiz yangi bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, bitta like tugmachasini bosib qo'yishingizni unutmangizlar. Mehnatimiz qadr bo'lsin, umiddamiz. Hozir chiroyli qilib arzon chiqarib o'tamiz. Trekker mashinasi 2023-yilda ishlab chiqarilgan, краска si top-toza. Agar narxi qiziqayotgan akalarimiz bo'lsa, narxi 13 500 deyapti akamiz. 13 500 tan narxi, 2023 LTZ turbasi akalar, mana краска si top toza, mana ko'rishlaringiz mumkin. Turba LTZsi avtomat, aziz obunachilar, краска top toza, balonlari ham holatchasi yaxshi. Hozir salonni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. O'zini mana yurgani 53 735 ta yuribdi mashinamiz. Mana tayyor mashinamiz. Чехол, hamma narsasi bor, tayyor. Mashinamiz. Buni gaz bor, propan. Tabletka, propan, gaz ballonlari ham bor. Qiziqqanlar bo'lsa akalar, 13,5 ming tan narxi. Agar avtokreditga chiqarmoqchi bo'lsangiz, boshlang'ich 600 dollar bilan avtokredit qilib beramiz nomingizga. Срочно aloqaga chiqamiz. Manzilimiz Samarqand shaharda. 2023 trekkerga qiziqqanlar bo'lsa, rang oq, краска top toza. Boshlang'ich avtokredit uchun 600 dollar ham chiqadi. Oylik graflari menimcha 5 million 700, 5 million 800 atrofida chiqadi oylik graflari 5 yilga. 600 dollar berasiz, hamma xarajatlar ichida oylik graflari 5 million 800 mingdan chiqadi 5 yilga. Aloqaga chiqamiz. Trekkerchamiz akalar, zo'r holatchamiz.